xijolat chekishlik, bu masalada otalar juda ko'p xatolarga yo'l qo'yadi. Mana endi xijolatchan, uyatchan bola, tortinchoq bola, oshiqcha tortinchoq bola o'zi tanimagan biror odamga borib dadil gapira olmaydi. Doim xijolat chekadi, tortinchoq. Bu kasallik biror. O'z-o'zidan ma'lum, hayo bilan tortinchoq bo'lishida farqi bor. Hayo birodarlar iymonda. Hayo bu zo'r fazilat. Ammo uyatchan bo'ling, tortinchoq bo'lishlik, bo'lini qisib qolishligi bu bolalardagi nuqson hisoblanadi. Bolasini begona odam uyiga olib borsa, begona o'zi tanimagan odamlarning orasida bola gapira olmaydi. Biror bir savolga ham javob bera olmaydi, salomlasha olmaydi, jur'ati yetmaydi. Bu otani qilgan xatosi. Bu uyatchanlik vaqtida davolanmasa shu bola bilan birga ulg'ayadi. Shu holatda, shu uyatchanligi bilan ulg'ayadigan bo'lsa, katta bo'lganda ham jur'atsiz inson bo'ladi. Uyatchan bo'ladi. To'g'ri kelgan odam boshqarib ketaveradi. O'zini mustaqil fikri bo'lmaydi. O'rni kelganda yo'q deyishga quvvati yetmaydi. Chunki mo yurak shu bo'lgan, o'ziga bo'lgan ishonchi yo'q. Chunki ota shunaqa qilib qo'ygan. Soka o'rgan, ura o'rgan, bir ish qilsa, xato qilsa, soka o'rgan. Hali bola xato qilmasdan jim turishlikda salomatlik deb biladida. Ashxonim. Odam bo'lmaydi, gapiring, yaqini qarama aloqa. Tutib bolasi haqiqat. Bilmay xato qildi, tuzatib qo'y shu narsani ota. Agar sen bolangni ruhiy tarbiyasiga e'tibor bermasang, kim e'tibor beradi? Seni bolang edi-yu bu. Maktabga borsa, yaxshi o'qimagan uchun kim kelsa o'qituvchidan. O'rtoqlarni ichida yuzdan kulsa, uyga kelganda sen so'ysang, onasi so'ysa, nima qilsin bu bola? Yine o'zini dunyosiga shunday kirib berkin oladida, hech kimdan ishi yo'q, tortinchoq, shuni bir jur'atsiz bola bo'lib qoladi. Demak, yosh katta bo'lganda ham bir insonni uyatgan bo'lishi, tortinchoq bo'lishi, xijolat chekib olgan bo'lishligi yoshligidagi uyatchanligiga, yoshligidagi kasalga borib taqaladi. Insonga fazilat hisoblangan hayo bilan kamchilik hisoblanadigan uyatchanlik, tortinchoqlik o'rtasida albatta katta farq bor. Hayo iymonda. Gunoh qilgani Allohdan uyalishlik bu hayo. O'ziniki bo'lmagan narsani olib o'zini chiqib olishidan uyalishlik bu hayo. Hayo bu iymon. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, muttafaqun alayhi bo'lgan hadis: "Al-hayo va al-iymon qorna jami'an. Fa idza rufiya ahaduhuma, rufiya al-akhar." Albatta hayo va iymon barchasi bir-biriga yaqindir. Bittasi ko'tarilsa agar, ikkinchisi ham ko'tariladi. Insonda hayo bo'lmasa unda iymon bo'lmaydi. Hayo iymon, iymon hayo. Biz uyatchanlik, bo'yni qisiqlik, tortinchoqlik bilan hayoni aralashtirib qo'ymaydik. Iza lam tastahi saf'al ma shi'ta dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy keltirgan hadis. Agar uyalmasang, xohlaganingni qil. Bu hadisni ikki xil ma'nosi bor. Hisob-kitobdan, jazodan uyalmasang, odamlardan uyalmasang, xohlaganingni qil. Ya'ni odamlar masalan, esi past odam bir ayrish qilsa, unga parvo qilishmaydi. Esi yo'q deb qo'yadi. Chunki shariatda esi yo'q jinni, majnun odamga taklifot qo'yilmaydi yelkasiga. Bu jinmi bu? Bo'ldi, avf qilinaveradi. Endi odamlardan ham hayo qilmayaptimi bir ayb ishida? Demak, bunga bo'laveradi degan. Men qilaman, menga bo'laveradi, men qilaveraman. Sen nima deydi? Hoppa to'g'ri. Qilaver. Chunki seni chizig'iga yotib qo'yadi. Ikkinchi ma'nosi, agar qilayotgan ishingda Allohdan uyalmasang, hech kimdan qo'rqmay qo'yaver. Chunki sizni hech kim ko'rmayotgan paytda gunoh qilishdan nima to'sadi? Hayo to'sadi. Kimdan bo'lgan hayo? Odamlarning oldida ulardan bo'lgan hayo sizni to'ssa, hech kim yo'q bo'lgan joyda gunoh qilishdan Robbingizdan bo'lgan hayo to'sadi. Demak, birodarlar, hayo bilan tortinchoqlik ikkita boshqa narsa.